Bilamizki, jadidchilik harakati Markaziy Osiyo mintaqasi va Turkiy dunyo tarixida chuqur iz qoldirgan. Joriy yilning 27-fevral kuni Toshkent davlat o'zbek tili va adabiyoti universitetida jadid ma'rifat parvarlarining xalqaro hamkorligi, xalq diplomatiyasining namunasi mavzusida davra suhbati bo'lib o'tdi. Tadbir Shanghay hamkorlik tashkilotining xalq diplomatiyasi markazi O'zarxiv agentligi hamkorligida tashkil etilib, unda davlat muassasalari, ilmiy tadqiqot markazlari, tarixchi olimlar, o'qituvchi professorlar va talaba yoshlar ishtirok etishdi. Ushbu anjumandan ko'zlangan maqsad jadid ma'rifat parvarlarining hayoti va ijtimoiy faoliyati, ilmiy merosi, milliy davlatchilik asoslarini bunyod etishdagi sa'y-harakatlari, xorij jamoatchiligi bilan hamkorlik aloqalari zamirida zamonaviy xalq diplomatiyasi elementlarining mavjudligini ochib berdi. O'zarxiv agentligi tizimidagi davlat arxivlarida ochiqlangan hujjatlar bor, maxfiylikdan chiqarilgan hujjatlar bor va bu kungacha hali ko'pchilik ko'rmagan, tanishmagan foto hujjatlar, matnli hujjatlar borki, mana shu hujjatlarni dastavval ko'rgazmasi va undan so'ng mana shu hujjatlar asosida qilingan ilmiy ishlar Qatag'on qurbonlari muzeylari xodimlari tomonidan, O'zbekiston Fanlar Akademiyasi Tarix instituti ilmiy xodimlari tomonidan qilinayotgan ilmiy izlanishlar haqida xabardor qilish. Bulardan bittasi mana misol uchun jadidlar uz sayti tashkil etilgan va jadidlar uz saytini asosiy platformadagi ma'lumotlari bu arxiv hujjatlari, deylik adabiy nashrlar, bu yozma matnlar, maktublardan iborat bo'lib, matbuot materiallaridan iborat bo'lib, bugungi kunda bu tarixni o'rganmoqchi bo'lgan yoshlar uchun juda ham qulay hisoblanadi. Tadbirda jadidlarning yangi usul maktablari, teatr va kutubxonalar, nashriyotlar ochganligi, jamiyat a'zolarining dunyoqarashi va turmush tarzini o'zgartirish maqsadida gazeta jurnallar nashr etganligi, yoshlarni xorij davlatlariga o'qishga yuborganligi kabi jihatlariga alohida to'xtalib o'tildi. Anjuman yakunida talaba yoshlarni jadidchilik namoyandalarining xalqaro miqyosda olib borgan faoliyatini o'rganishga chorlash, ularning boy merosini xorij olimlari bilan birgalikda tadqiq va targ'ib etish, shuningdek xorij mamlakatlarida davra suhbatlari tashkil etishga kelishib olindi.